Videoforum İnfam ve Talent Tarbiyer Boşlantırış Fondu 2019 yılında memleketimiz yaş kadrlar zakirasını şekillendiriş maksadında təşkil edilgen. Fond muntazam ravishda talabalar loyihalarini qo'llab-quvvatlash va amalga oshirish bilan shug'ullanadi. Fondimizda turli xil ma'ruzalar, master-klasslar, treninglar va boshqa ta'lim yo'nalishidagi dasturlar o'tkaziladi. Geoforum yoshlar markazida zamonaviy va qulay coworking zonasi ham mavjud. Bu yerdagi do'stona muhit sizning rivojlanishingiz uchun ajoyib imkoniyat. Shuningdek, markazimizda matematika, ingliz tili, Python va robototexnika bo'yicha bepul kurslarimiz mavjud. Avval menga bu talabalarning hayotiga mansub bo'lgan rasmiy ommaviy axborot vositasi. Biz aynan sizlarga talabalarga qiziqarli bo'lgan ko'plab loyihalarni yoritamiz. Talabalardan bilimni sinaydigan Avvalblitz, talabalar orasida dolzarb bo'lgan mavzularni ko'taradigan Boxpop, xorijiy va mahalliy talabalar bilan qiziqarli suhbatlar, talaba podkast, universitet hayotiga oid bo'lgan so'nggi xabarlar, novostilar, xilma-xil mavzudagi maqolalar va ayni paytda o'zim suratga olayotgan proyekt, universitetlarning batafsir abzori ProUnier. Ularning barchasini bizning ijtimoiy tarmoqlarimizda kuzatishingiz mumkin. Fondimizda ziyolilar loyihasi o'z faoliyatini olib boradi. Ushbu loyiha O'zbekistonning eng iqtidorli va izlanuvchan yoshlarini birlashtirish va ularning faoliyatlari hamda loyihalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Bugungi kunda O'zbekistonning eng yaxshi yosh olimlari va top 100 ta lider talabalariga bag'ishlangan almanaxlar nashr etilgan. Hozirgi kunda esa O'zbekistonning top 100 ta maktab o'quvchilari hamda top 100 ta lider talabalarining ikkinchi mavsumi nashr etilishi kutilmoqda. Alo? Tabriklayman. Ziyoliga bu O'zbekistonda tahsil oluvchi talabalarga katta imkoniyat beruvchi loyihadir. Sababi siz bu loyihada qatnashib, bir yillik shartnoma to'loviga ega bo'lishingiz mumkin. Ushbu imkoniyatga erishish uchun sizga mavsumiy shartlar beriladi va siz shartlarni a'lo darajada bajarib, yuqori ballni to'plasangiz, yutuq sizniki. Yutuqlar 3 o'rindan iborat bo'ladi. 1-chi o'rin bir yillik shartnoma to'lovi, 2-chi o'rin noutbuk, 3-chi o'rin uchun esa smartfon sovrinlari beriladi. Ziyoliga bilan barchasiga tezroq va osonroq erishasiz. Ziyoliga bilan barchasiga tezroq va osonroq erishasiz. Biz tushunamizki, talaba hayoti qiyin bo'lishi mumkin va ba'zida e'tiborni talab qiladigan muammolar yoki savollar paydo bo'ladi. Ziyolimiz sizga ovoz berish va ushbu muammolarni hal qilishda yordam berish uchun yaratilgan. Bizning platformamiz maxfiylikni ta'minlaydi. Bu sizning xabarlaringizni samimiy va ochiq bo'lishga imkon beradi. Ziyolimiz qanday ishlaydi? Juda oddiy, siz shunchaki shikoyatingizni yoki taklifingizni bizning platformamiz orqali yuborasiz va bizning professional jamoamiz sizning xabaringizni diqqat bilan ko'rib chiqadi. Biz har bir jo'natuvchiga ularning arizasi hisobga olinishi va'da beramiz. Bizga qo'shiling va biz birgalikda universitet muhitida ijobiy o'zgarishlarni amalga oshiramiz. Bambo, bu san'at haqidagi qiziqarli va ilmiy loyiha. Loyihaning maqsadlari yoshlarni ilmini oshirish, kayfiyatini ko'tarish va ilhomlantirishdir. Bambob kanalida san'atdagi murakkab narsalar ommaviy tilda gapiriladi. Loyiha qisqa va qiziqarli videolar orqali yoshlarni san'atga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga qaratilgan.